Qarindoshlar, qani boshladimi? Xochini o'zim tashlab beraman. Dedim. E bo'lsa bo'lsa, Ismoil jigarim baxtli bo'lsin. 200 dollar mandan. Yeb, baraka top. Qani, qani, qani. Oqibatimizdan pul ustunmas. Jigarim, san baxtli bo'lsang bo'ldi. 500 dollar mandan. Vo, 500 dollarmi? 500 dollardan ham xizmat qilish nasib qilsin. 300 dollar mandan. E, baraka top o'g'il bola. Qani, Garri. Baxtli bo'lsin jigarim. 200 mandan. Ya, gap bo'lishi mumkin emas. Garri, qochib tur. Qo'yib otgan endi pul olmaymiz. Vo, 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 qani jigar, atiganing tashlachi. Kam bo'lsa ham ko'p o'rnida ko'rasan. Jigar. 1300 dollar bilan 200 ming so'm pul yig'ilibdi. Mana Ismoil o'rtoq, barakasini bersin. To'yingni kam ko'stiga ishlatarsan. Baraka topinglar bolalar. Ha yetgancha bolalar Lazli uylari ham to'y boshlab qo'yishdi. Keyingi chog'ini ozgina tayyorgarliklarni qilib kelsanglar, yana bitta pants aylantirib yuboramizlar. Al ilohi omin bo'lmasa. Keyingi chog'ini kelsin, yig'ilib olaylik.